Hammaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzuga oid 8-chi video darsligimizni boshlaymiz. O'ylaymanki, bundan oldingi darslarimni diqqat bilan ko'rib, o'rganib kelyapsiz va bundan keyin ham shunday davom etasiz. Agar kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Siz tayyor bo'lsangiz, unda biz boshlaymiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan HTML havolalar haqida gaplashamiz. Havola bu o'zimiz tilda link degani. Linklar deyarli barcha veb sahifalarda mavjud do'stlar. Linklar foydalanuvchilarga sahifadan sahifaga o'tish uchun yordam beradi. Linkda faqatgina matn bo'lishi shart emas, balki bu rasm yoki bo'lmasam boshqa HTML elementlar ham bo'lishi mumkin. Hozir esa brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib beraman. Agar biz biron bir matnni linkga aylantirmoqchi bo'lsak, buning uchun HTMLda anchor tagi bilan aniqlaymiz. Ya'ni keling, oldin matn kiritamiz, p biron bir matnni ko'chiramiz. Lorem ipsum matndan. Copy bu. Brackets dasturiga qaytib, bu matnni visit qilamiz. Mana bu. Keling, bu yerda biz lorem ipsum matnini linkga aylantiramiz. Buning uchun oldin qayta yozmaslik uchun matnni o'zini ko'chiramiz. Anchor tagini kiritamiz. Va mana shu ochiluvchi va yopiluvchi tagning ichida lorem ipsumni kiritamiz. Mana buni. Keyin ochiluvchi tagning o'zida manzilni aniqlash uchun href attributdan foydalangan holda manzilni kiritamiz. Misol uchun keling, YouTube manzilimni kiritaman men. Bu yerdan linkni ko'chiraman. Copy link address. Dasturga qaytib, mana shu yerga tashlayman. Mana ko'rib turganingizdek, lorem ipsum matni link ko'rinishiga keldi. Agar men hozir buni ustiga bosadigan bo'lsam, agar YouTube kanalimga o'tib ketadi. Ya'ni biz biron bir sahifadan ikkinchi bir sahifaga o'tish uchun mana shunday anchor tagi bilan linkdan foydalanamiz. Do'stlar, yuqorida aytib o'tganimdek, faqatgina tekstda link ko'rinishiga emas, balki rasm yoki boshqa bir HTML elementlarni ham linkga aylantirsak bo'ladi. Keling, hozir biron bir image, ya'ni rasmni link ko'rinishiga keltiramiz. Buning uchun oldin tekstni o'chirib tashlaymiz. A tagini kiritamiz. Mana shu ikki tagning orasida image tagini yozamiz. Image. Mana bunday. Endi rasm manzilini aniqlash uchun source attributdan foydalanamiz. Buning uchun agar sizda rasm bo'lmasa, keling biron bir rasmni olamiz bu yerdan. Keling, ushbu rasmni copyright qilamiz va rabochiy stolga qaytib, o'sha 8-chi dars papkasiga tashlaymiz. Mana buni. Tashkent yoki bo'lmasam 7 jpeg tashlashimiz mumkin. Bu rasmning nomi. Keling, biz hozir Tashkentni rasmini tashlaymiz va bunga razmer kiritamiz. Keling, 200 piksel. Mana bunday. Endi esa link joylashtiramiz. Ya'ni A tagidan o'zida manzilni aniqlash uchun href attributdan foydalanib, shu yerga joylashtiramiz. Mana bunday. Browserni yangilaymiz va endi ushbu rasmning ustiga bosganimizda YouTube kanalimga boshqa sahifaga o'tib ketamiz. Mana ko'rib turganingizdek, YouTube kanalimga o'tdi. Endi browserni onlayn ko'rinishga keltiramiz, o'ziga qaytaramiz. Do'stlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bu rasmning ustiga bosganimizda, ya'ni linkka bosganimizda browser shu oynani o'zida boshqa bir sahifaga o'tdi. Keling, endi target beramizda browser endi link tusiga bosganimizda boshqa bir oyna ochib, o'sha sahifaga o'tadi. Keling, buning uchun target beramiz. Target blank. Blank bu boshqa bir oyna hosil qilib, sahifani o'sha oynada ochish. Mana endi uni ustiga bosganimizda boshqa bir oynada ochyapti.
e'tibor berganmisiz? Bu oyna ham turibdi va browser linkni boshqa bir sahifada, ya'ni oynada ochdi. Misol uchun sichqonchamizni rasmni ustiga olib keladigan bo'lsak, biz bilmaymizki qaysi bir sahifaga o'tib ketilishini. Keling, mana shu narsani biz ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni A tagini o'zida title dan foydalanamiz. Keling, misol uchun oxirdan yozadigan bo'lsak agar title misol uchun ATHUS kanali deb yozamiz. ATHUS channel. Mana bunday. Endi agar sichqonchamizni rasmning ustiga olib boradigan bo'lsa agar bizda qaysi sahifaga o'tib ketilishini ma'lum qiladi. Mana bunday. Mana ko'rib turganingizdek. ATHUS channel. Endi ushbu linkimizda CSS dan foydalangan holda ranglar bilan bezatishimiz mumkin, ya'ni stil berishimiz mumkin. Keling, misol uchun rasmni olib tashlaymizda bosh jihatdan 0 dan boshlab yozamiz. Anchor tagini kiritamiz. Bunday batafsil ma'lumot deb yozamiz. Batafsil ma'lumot. Ya'ni ref mana bunday manzilni joylashtirdik, mana link ko'rinishiga keldi. Endi ichki CSS'dan foydalangan holda ozgina stil berib ko'ramiz. Ya'ni head tarkibini o'zida style tagini kiritamiz. Style. Qaysi tagga stil bermoqchi bo'lsak, o'sha tagning nomini yozamiz. Misol uchun A. Endi ikkita nuqta qo'yib, value yozamiz. Misol uchun link. Ya'ni bu hozir web linkni web sahifaga ko'rinib turishini belgilaydi. Misol uchun background color, ya'ni rang beramiz bunga. Mana bunday red yoki bo'lmasa keling ko'k light blue ko'k rangni berdik. Endi padding beramiz. Padding 10 piksel. Nuqta virgul. Keyingisi text decoration, ya'ni tagidagi chiziqchani olib tashlaymiz. Text decoration. Yo'q, mana bunday. Endi margin beramiz. Margin keling 10 piksel. Endi ushbu linkimizga sichqonchamizni olib borganimizda qanday ko'rinishini belgilaymiz. Keling A 2 nuqta hover valyusini kiritamiz. Hover. Qovusini ochamiz. Misol uchun background color red bo'lsin, qizil. Yo'q bo'lsa keling yashil bo'lsin. Mana bunday. Text rangi esa color keling qizil bo'lsin, mana red. Nuqta virgul. Mana endi olib borganimizda rangi o'zgaradi. Mana bunday holat. Endi ushbu linkimizni bosgandan keyin, ya'ni aktivlashgandan keyingi holatini stilini kiritamiz. Misol uchun A 2 nuqta aktiv yozamiz. Ya'ni aktivlashgandan keyingisi. 2 nuqta. Endi keling, qovusini ochamiz. Background color yellow kiritamiz. Misol uchun bosilgandan keyingisiga yellow. Matnning rangi esa color. Misol uchun black. Qora rangni tanladik. Endi misol uchun buni ustiga bosadigan bo'lsak, shoshmang, bu yerga bitta target beramiz boshqa bir oynaga o'tish uchun. Target blank. Mana bunday. Endi buni ustiga bossa agar boshqa bir oynaga ochiladi. Mana bosganimizdan keyin mana sariq, matn esa qora. Mana bosamiz, sariq rangga aylanadi. Agar
web sahifaga ko'rinishi ko'k, sichqonchani etganimizdan keyin yashil, bosganimizdan keyin esa sariq. Mana shunday stil ham bersak bo'ladi. Mana do'stlar, bugungi darsimizda sizlar bilan link haqida gaplashdik. O'ylaymanki, o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Agar ushbu video darsingiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosishni unutmang do'stlar. Eslatib o'taman, siz ATHUZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.